Assalamu alaykum hörmətli görürmənlər. Şərq Türkistan avazının gündəlik xəbərlərini görüşünüzü qarşı alırıq. Angliyada 145 min kişi imza qoyub, hökumətinin Xitayğa embargo yürgizishini tələb qildi. Xitayğa to'liq taqabul turish uchun Amerika parlamenti 9 cho'ng harakat yo'nalishini o'tirib qo'ydi. Tojikistonda 28 yil hokimiyat yurgizgan prezident Imom Ali Rahmon qayta saylandi. Xitoy virusidan yo'qolmanish yuqori pallaga chiqib, yer shari bo'yicha yo'qolmanish kishi soni 37 million 200 mingga yetdi. Tövəndə dehqonlar xəbərlərimizin təfsili məzmunları bo'lsin. Angliyada Uyg'urlarni xo'rlagan Xitoy doiralariga embargo yurgizish to'g'risidagi bir chaqiriqqa 145 ming odam imzo qo'yib, hukumatning millionlagan Uyg'urni lagerga qamishiga qarshi harakatga o'tishini talab qildi. İmza to'plash harakatini Angliyadagi Yahudiy xabarlar gazeti qo'zg'agan bo'lib, Yahudiy xabarlarning harakatiga Angliya parlamentining 152 nafar a'zosi imzo qo'ygan. Yahudiy xabarlarning bu vaqtdagi uchurida to'plangan imzoning kelar hafta Doning ko'chasidagi 10-nomerlik bosh ministerlik mahkamasiga topshirilganligi bildirilgan. İmzo to'plash harakati Angliyadagi har qaysi Yahudiy tashkiloti va sinagoglarning qo'llashiga erishgan. Yahudiy xabarlarning imzo to'plash maktubida agar hozir harakatga o'tilmasa, hargiz qaytarilmaydi degan va'daning quruq so'zga aylanganligi ta'kidlangan. Angliya parlamenti 12 oktyabr Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomalasi va embargo masalasini munozara qilishni bekitgan. Agar to'plangan 145 ming imzo kelar hafta bosh ministerlik mahkamasiga topshirilsa, hukumat qonun bo'yicha uningga javob berdi ekan. Angliya hukumati Sharq Turkiston Uyg'ur masalasida Xitoyni keskin tanqid qilayotgan bo'lsa-mu, lekin uning Xitoy doiralariga qarata konkret tadbir qo'llanish talab qilinib kelgan. Xitoy Kompartiyasi dunyo miqyosida Xitoy virusining tarqalishini keltirib chiqarib, kishilarning hayoti va mol-mulklariga zo'r ziyonlarni olib kelgan yuqumni ushirganlikdan Amerika hukumati Xitoyning mohiyatini tadrijiy tushunib yetdi. Hamda Xitoyning butun dunyoga ziyon solganligini, cho'qim og'ir badal to'laydiganligini ko'p qatam o'tirib qo'ydi. Yaqinda Amerika parlamenti doklad e'lon qilib, Xitoy Kompartiyasiga qarshi turishdagi 9 cho'ng harakat yo'nalishini o'tirib qo'ydi. Davr to'rining xabar qilganda Amerika Avom palatasining Xitoy xizmat guruhi Xitoy to'g'risida doklad e'lon qilgan bo'lib, mazkur doklad Amerika Avom palatasining 11 komitetidagi 15 nafar a'zo, 60 dan ortiq yig'in faoliyati o'tirib qo'yilgan. Faoliyat har sohadagi 130 dan ortiq rahbar bilan ko'rishgandan keyin tamomlangan. 140 betlik doklad ideviy raqobat, ta'minlash zanjiri bexatarligi, davlat bexatarligi, texnika, iqtisod va energiya shundoqla raqobat qatorliq 6 qismga bo'lingan bo'lib, u Xitoy Kompartiyasi haqidagi 82 muhim bayqashni to'plab tasvirlab, 430 siyosat tavsiyasi bilan ta'minlagan. Amerika Avom palatasining dokladida Amerikaning ijroiya xulosasida Amerikaning Xitoyning tahdidiga bo'lgan tonish so'zlangan bo'lib, Xitoy bilan Amerika o'rtasida diplomatik munosabat o'rnatilgan 40 yildan ko'proq vaqtdan buyon Amerika azaldan Xitoyning dunyoning mas'uliyatchan a'zosiga aylanishini umid qilib kelganligini, shunga Xitoyning kishilik huquqiga daxli taruz qilishiga, iqtisodni vayron qilish va kengaymichilik tajovuzchiligi, hatto Xitoyning qon qiniga singib ketgan razil kommunizm ideologiyasini sal qarag'anligini, og'ir badal to'lagandan keyin Amerikaning Xitoy qiratgan 40 necha yillik siyosatining mag'lub bo'lganligini, Xitoyning ideologiyasi xalqaro jamiyatning yadrolik qimmat qarshiga buzg'unchilik qilib, Amerikaliklarning bexatarligi va gullanishiga tahdid solganligini ta'kidlagan. Doklad yana kommunizm ideologiyasi Xitoyning Sharq Turkistondan Hong Konggacha iqtisoddan virusgacha bo'lgan barliq qarori va harakatini belgilaydi. Reallik Amerikaliklarga Amerikaning Xitoy siyosatining cho'qim reallikdan boshlanish kerakligini o'tirib qo'yib, amdilikda munozara vaqtining o'tib ketganligini, cho'qim harakat qilish, tadbir qo'llanish vaqtining kelganligini bildirgan. 9 dekabr Amerika Davlat ishlar kotibi Pompeo televiziya kanalining ziyoratini qabul qilganda, o'tgan bir qancha yilda Xitoyning dunyoning barliq yaxshi niyatlariga erishganligini, ammo uningga boshqa nuqtadan qaraydigan bo'lsak, Xitoy Kompartiyasi G'arbning xizmat va turmush usulini buzganda, dunyo Xitoy Kompartiyasining haqiqiy mohiyatini his qilishga boshladi. Meningcha siz Amerikaning Xitoyga qanday og'ir badal to'latadiganligini, dunyodagi har qaysi davlatlar o'zlarining qat'iy holda Amerika Qo'shma Shtatlari va ittifoqdoshlari bo'lishni xohlaydiganligini ko'ra olasiz. Xitoy virusi dunyoda 1 milliondan ortiq odamni hayotidan ayirdi. Oddiy fuqaro va dunyodagi o'rta burjuaziyadagilarga nisbatan aytganda iqtisodiy ziyon zo'r bo'ldi. Shunga Xitoy cho'qim badal to'lash kerak. Prezident Trump bir necha kun ilgari o'zining bu harakatga rahbarlik qilganligini bildirdi dedi. Tojikiston 11 dekabr prezident va parlament saylami o'tkazib, 28 yil hokimiyat yurgizgan mustabid prezident Imom Ali Rahmon 90.9 bilet bilan qayta saylanib, sobiq Sovet ittifoqining eng kon rahbaridan bo'ldi. Tojikiston Markaziy saylom komiteti dastlabki bilet tashlash natijasiga asosan 90.9% saylovchining Imom Ali Rahmonga bilet tashlaganligini bayon qilib, 5-navbat prezident bo'lib saylanganligini e'lon qildi. Saylovdan ilgari tashqi dunyo uning Tojikistonda kuchli raqiblari bo'lmagan ahvolda yana 7 yil prezidentlikni qozona oladi degan.
Hokimiyat beshidagi Xalq Demokratik partiyasining nomzodi Emomali Rahmonning 90,92%. Ikkinchi cho'ng partiya bo'lgan Dehqonlar partiyasining rahbari Rustam Latifzodining 3,3%. Iqtisodiy islohotlar partiyasi rahbari Rustam Rahmatzodining 2,15%. Sotsialist partiya rahbari Abdulhalim G'affarzodining 1,49%. Kommunist partiya rahbari Miraj Abdullevning 1,17% ovozga erishganligini qayd qildi. Emomali Rahmon 1994-yili, 1999-yili, 2006-yili va 2013-yili o'tkazilgan saylovlarda arqi-marqi prezident bo'lib saylangan. 68 yoshlik Emomali Rahmon kollektiv dehqonchilik maydonida tug'ilgan bo'lib, 1990-yillarda Tojikistonni ishga urushdan qutuldirib, 1992-yildan boshlab Tojikistonni boshqarib kelgan. Washington agentligi xabarida 11-oktyabr John Hopkins Universiteti koronavirus manba markazi yo'llagan dokladda ko'rsatilishicha, hozir dunyo miqyosida 37 million 200 ming kishi Xitoy virusi bilan yuqumlangan. 1 milliondan ortiq kishi qazo qilgan. Buning ichida Amerikada Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning soni dunyo bo'yicha eng yuqori bo'lib, 7 million 700 mingdan oshib ketgan. Ommaviy sahya mutaxassislarining mo'ljallashicha, Hindistonda yuqumlanish nisbati Amerikadan oshib ketadiganligi mo'ljallanmoqda. Chunki bu yakshanba kuni Hindistonda yuqumlanganlarning umumiy soni 7 milliondan oshgan. Hindiston Sahya ministrligining yakshanba kundagi dokladida o'tgan 24 soat ichida 74,383 kishining Xitoy virusi bilan yuqumlanganligi xatirlangan. Braziliya Sahya ministrligi shanba kuni Braziliyada Xitoy virusi bilan 150 mingdan ortiq kishining qazo qilganligini xabar qilgan. John Hopkins Universitetining statistikasiga qaraganda, faqat Amerikada Xitoy virusi bilan qazo qilganlarning soni 214 mingdan ortiq bo'lib, Braziliyadan oshib ketgan. Braziliya prezidenti Jair Bolsonaro Xitoy virusining ajalligini azaldan yenik tasvirlab, xalqning o'lish nisbatining yuqori bo'lishiga sababchi bo'lgan. O'zim Xitoy virusi bilan yuqumlangan. Avstraliya Victoria o'lkasi Xitoy virusining tarqalish to'g'risidagi belgilamaga amal qilmaganlarga qattiq tadbir qo'llangan. Victoria bosh ministri Daniel Andrews agar Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilar karantinning 11-kuni sinoq qilishni rad qilsa, karantin kunini yana 10 kun uzartish bilan jazolash kerak degan. Amerika Birlashma agentligining xabarida Andrews bu Xitoy virusi bilan yuqumlanmaganlikni aniqlashtirish uchun qayta sinoq qilish usuli degan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.